بسم الله الرحمن الرحيم. دقت قلنا ده قايس جناح إنسان ده باشه نماب كلاه ده. نعمت لدن يوق قلاديان جناح حددن أشليك. ندامت نكيل تراديان جناح قاتلليك. نفرت جزاني كيل تراديان جناح زلم. عيب لدن أشبا يديان جناح أراخورليك. Rizqni to'xtatib qo'yadigan gunoh zino. Fanoni shoshiltiradigan gunoh qotiyur rohim. O'limni tezlashtiradigan gunoh qarindosh urug'lar bilan aloqani uzishlik. Duoni rad qiladigan gunoh ota-onaga oq bo'lishlik. Yana u kishining hikmatlaridan Iza udifal balao ilal bala kana minal balai afiya. Agar balo ustiga balo kelayotgan bo'lsa, bu keyingi kelayotgan balo afiyat balosi ekan. Ya'ni tugayapti degani bu. Uch xil odamdan hushyor bo'l. Xoyindan, zolimdan va chaqimchidan. Seni foyding uchun xiyonat qilgan kishi seni zararing uchun ham xiyonat qilib qo'yaveradi. Seni foyding uchun birovga zulm qilgan kishi seni zararing uchun ham birovga zulm qilib qo'yaveradi. Seni foyding uchun chaqimchilik qilgan odam seni zararingga ham chaqimchilik qilib qo'yaveradi. Palonchini gapini ko'tarib keldimi? Chaqimchilik qildimi? Xotirjam bo'ling, sizkini ham kimgadir. Qorni to'qligiga shukr qiluvchi inson ro'zador kabidir. Birodalar, doim ro'za tutolmaymiz, nafr ro'zalar. Lekin shukr keltirib yashaylik-da. Qorni to'qligiga shukr keltirayotgan odam xuddi ro'zadorga o'xshaydi. Ofiyatiga shukr qilgan kishi baloga uchragan kishi kabidir. Ya'ni balosiga sabr qilayotgan odamga qancha ajr bo'lsa, ofiyatiga shukr qilayotgan insonga ham shuncha bo'ladi. Mujomalatun nasi sulusul aql. Odamlar bilan go'zal muomala qila olishlik aqlning 3dan 1 degan ekan. Odamlar bilan go'zal muomala qilishlik aqlning 3dan 1. Shuning uchun birodarlar, odamlar bilan qilayotgan muomalamizni qarab qo'yaylik.